Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar Hayot.uz kanalini tomosha qilyapsizlar va Kaminavas. Ancha vaqtdan beri sizlarga videorolik chiqara olmadim. Buni o'ziga yarasha sabablari bor. Chunki eng katta sabablardan bittasi bu yoz bo'yi deyarli O'zbekistonda bo'ldim. 2 yildan shu O'zbekistonga bormaganimga ko'proq vaqtimni o'zimning oila a'zolarimga, yaqin qarindoshlarimga va do'stlarimga ajratishga harakat qildim. Shuning uchun videoroliklar chiqara olmadim. Va shu sentyabr boshida yana qaytib Koreyaga keldim. O'qishlarim ham boshlandi. Endi bundan buyog'iga iloji boricha qo'ldan kelgancha sizlarga videoroliklar qilib, kerakli maslahatlar berib yoki qiziqarli, foydali videoroliklar chiqarishga harakat qilaman. Ko'p gapirmayman, bugungi tema haqida gapiradigan bo'lsam, bugun boya internetda o'tirib bitta xabarga ko'zim tushdi. Shu xabarni sizlar bilan ulashishga qaror qildim. Hozir shu xabarni o'qib beraman, undan keyin o'zimning fikrimni, o'zimning mulohazalarimni aytaman. Hozir bo'lmasa sizlarga shu xabarni o'qib beraman. Janubiy Koreyaning O'zbekistondagi elchixonasi viza olish jarayonini soddalashtirdi. 2018-yil 21-sentyabrdan boshlab Koreya Respublikasining O'zbekistondagi elchixonasi tanlangan 9 ta vakolatli sayyohlik firmalari orqali hujjatlarni taqdim etishning yangi tartibini joriy etmoqda. Koreya Respublikasi va O'zbekiston Respublikasi o'rtasidagi do'stona munosabatlar mustahkamlanishi munosabati bilan viza olish uchun ariza berganlar soni keskin o'sdi. Bu esa o'z navbatida tekshirish va viza berishda biroz kechikishlarga, ariza beruvchilarning hujjatlar topshirish vaqtida va natijalar olishni kutib qolishiga olib keldi, deyiladi elchixona xabarida. Yuqoridagi muammolarni hal qilish maqsadida elchixona 9 ta sayyohlik firmasini tanlab oldi. Ular viza olish uchun hujjatlarni topshirish va elchixonaning o'rniga vizalarni yoki rad javobini berish bo'yicha faoliyatini amalga oshiradi. Diplomatik missiyadan ta'kidlashicha, shu sababli murojaat etuvchilar qulay joylashgan vakolatli sayyohlik firmalariga hujjatlarni taqdim etishlari va u yerdan tayyor vizalarni olishlari mumkin. Shu tariqa ularning vaqti va puli tejaladi. Ushbu qoida hujjatlarni topshiruvchi O'zbekiston Respublikasi barcha fuqarolar va xorijiy fuqarolarga nisbatan amal qiladi. Shuni nazarda tutingki, 2018-yil 21-sentyabrdan 2018-yil 1-oktyabrgacha elchixona hujjatlarni qabul qilish va natijalarni berish faoliyatini vakolatli sayyohlik firmalari bilan birga amalga oshiradi. Shu bilan birga 2018-yil 2-oktyabrdan boshlab hujjatlarni qabul qilish va natijalarni berish faqatgina vakolatli turistik firmalar orqali amalga oshiriladi. Vakolatli sayyohlik firmalari Toshkent va Samarqand viloyatlarida joylashgan. Mana o'zingizlar eshitganinglardek, chunki balki tushungandirsizlar ham. Endi Koreyaga borish uchun hujjatlaringizni Koreya posolstasiga, ya'ni elchixonasiga emas, shu 9 ta ko'rsatib o'tilgan tur agentstvalariga hujjatlaringizni topshirishingiz mumkin va shu tur agentstvalari orqali vizangizni yoki rad javobini olishingiz mumkin. Endi hech qanaqa posolstvaga hujjat topshirmaysiz, hech qanaqa posolstvadan vizani kutmaysiz. Shu 9 ta tur agentstva orqali hamma ishlaringizni hal qilishingiz mumkin. Buni yaxshi taraflari nima? Birinchi yaxshi tarafi bu vaqtingiz tejaladi. Misol uchun Toshkentda 8 ta tochka bo'libdi. 8 ta tur agentstva orqali o'zingizning hujjatlaringizni topshirishingiz mumkin. Samarqandda bitta bor ekan. Bu samarqandliklarga ham ancha plyus bo'ladi deb o'ylayman. Chunki Samarqanddan Toshkentga kelishardi oldin ham. Endi Samarqandning o'zida turib, shu tur agentstvaga borib, o'zingizning hujjatingizni topshirishingiz mumkin. Qanaqadir zarur vaziyatlar bo'lib qolsa, zarur hollarda balki sizni elchixonaga chaqirishligi mumkin, lekin o'qib berganimda yaxshilab eshitgan bo'lsanglar, elchixona hamma vakolatini shu tur agentstvalarga berilgan. Endi vizani ko'rib chiqishi uni aniqini bilmayman, lekin vizani berish yoki rad javobini berish va dokumentlarni topshirishi 2-oktyabrdan butunlay shu tur agentstvalarga topshirishini aytildi.
Qadrli do'stlar, sizlarni bu qaror haqida, ya'ni bu xabar hozir o'qib bergan qarorim haqida fikringiz qanaqa? O'zingizlarning fikr mulohazalaringizni albatta kommentariyada yozib qoldiringlar. Iloji boricha men hammasini o'qib javob qaytarishga harakat qilaman. Keyin bu videorolikni iloji boricha like bosib, do'stlaringizlar bilan ulashishinglarni so'raydim. Chunki Koreyaga kelish xohlaydigan yoki Koreyaga kelishni niyat qilib qo'ygan, maqsad qilib qo'ygan odamlar ko'rib, o'ziga yarasha kerakli ma'lumotlarga ega bo'lishini xohlayman. Bo'lmasa shu yerda videorolikni yakun yasayman. Sizlar bilan Hayot Uz kanali va Kamina Avaz bo'ldi. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar. Aytgancha, kanalga obuna bo'lmagan bo'lsanglar obuna bo'lib qo'yinglar. Bundan keyin yana qanaqadir qarori davomi chiqsa yoki boshqa xabarlar bo'lsa, sizlar bilan ulashishga harakat qilaman. Shuning uchun iloji boricha kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib qo'yinglar. Yangi videorolik qo'yishim bilan sizlarga birinchilardan bo'lib boradi. Endi videorolikga yakun yasayman. Sizlar bilan Hayot Uz kanali va Kamina Avaz bo'ldi. Xayr, salomat bo'linglar.